Diqqat! İlk marotaba 2010-yil 31-oktyabr sanasida Amerika Qo'shma Shtatlarining Nyu-York shahrida joylashgan Millennium Concert saroyida UCV New York Awards katta ko'rik-tanlov bo'lib o'tadi. Bu ko'rik-tanlovda o'zbek estradasining yorqin yulduzlari, jumladan Ziyoda, Anvar Sanayev, Iroda Nosirova, Bojalar guruhi, Gulnoza, Abdulla Qurbonov, Rohila, Shah, Nigina Nabiyeva, Mirjamol, Jahongir.uz, Sitora Ahmedova, Samir, Aziz Rametov, Sarbon guruhi, shuningdek, dunyoning taniqli va hali elga notanish bo'lgan yosh estrada xonandalari ishtirok etishadi. Dastur mehmoni O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan aktrisa Saida Rametova. Tanlovda juri hay'ati ishtirokchilarga nisbatan halol va haqqoniy baho berishlari kafolatlanadi. Hamkorlarimiz: Afsona, Chorsu, Kupala Samarkand 2, Fortuna restoranlari. Murojaat uchun telefonlar: Uzbek TV 718-665-18, Millennium teatri, Brooklyn 718-615-1500. Konsert homiysi va bosh prodyuseri Firuza Murodova.